Bahorlarga yalindim. Umr degan anhorlarga yalindim. Soniyayu misqollarga yalindim. Tez qaritib qo'ymang otam onamni deb. Yuzlarida ajin degan dog' ko'rindi. Sochlarida buncha yerda oq ko'rindi. Xayollarim har tomonga qoq bo'lindi. Bugun Davlatim dadajonim tavallud ayyomi bilan tabriklayman chin qalbimdan. Ilohim, doim bizga bosh bo'lib yursin, onajonim bilan yaxshi kunlarimizni ko'rish nasib qilsin, ilohim, har doim. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. Bizni opcham aytganday, Davlatimiz dadamizni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Uzoq umr, baxt, saodat, har doim baxtimizga sog' omon bo'lib yursin. Mana niyat qilgan edik farzandlar, mana shu niyatimizdan bitta qismi amalga oshdi. Bundanda keyingi yaxshi niyatlarimiz, yaxshi tilaklarimiz yanada bardavom bo'lsin. Hammamiz oilamizni yaxshi ko'ramiz, onam bilan har doim baxtli bo'lsin. Qiblagohim dadajonimni bugungi shukrona kuni bilan tabriklayman. Ilohim, baxtimizga sog' bo'lsin. Allohim eng suyukli bandalari qatorida bo'lsin. Onajonim bilan birga bizni nevaralarni, bizni baxtimizni ko'rishlik nasib qilsin. Hamisha baxtimizga sog' omon bo'lsin, faqat yaxshilik kunlarimiz ko'rsin, to'ylar bo'lsin. Dadajonim bilan onajonim qo'sha qarisin. Mana bugun dadajonimni shukrona kuni bilan tabriklaymiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yursin. Faqat xursandchilik kunlar bo'lsin. Onajonim bilan baxtli hayot kechirib, hamisha bizlarga bosh bo'lib yursin. Shu qatorda jiyanimiz Go'zalxonni ham tabriklaymiz. Go'zal. Ona bo'lgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Go'zallikni Ona bo'lgan kuningiz bilan. tabriklaymiz. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Olu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli og'alar, jigarlar. Mana bugun bizga farzandlarimiz ota onamga deb mashina sovg'a qilishdi. Ular uchun juda minnatdorman. Men tug'ilgan kuni arafasida bo'ldi. Men bunga juda katta xursandchilik bildiraman. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin, farzandlarimiz omon bo'lsin, jigarlari baxtiga, oilam baxtiga omon bo'lib yurayman ham. Tinchlik, sog'lik bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarim ko'paysin. Rahmat. Mehribonlarim, jigargo'shalarim, bolajonlarim, mana bugun ota onasini hurmat qilib, to'rlarga o'tkazdirib, rahmatlar yog'dirib, mana shunday sovg'alarni inom qilibdi. Ilohim, farzandlarimning biriga ming bersin, mingga tuman boylik bersin. Tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, topganlariga rizqiga baraka bersin. Ilohim bizni mana shunday qo'llab-quvvatlab, e'zozlab, ardoqlagan bo'lsa, kelajakda farzandlarimning ham o'g'il qizlari mana shunday ardoqlab, e'zozlab yurish nasib qilsin. Bugun kutilmagan juda syurprizga boy kun bo'ldi. O'ylamagan edik. Shoshilganimdan, xursandchiligimdan nima deyishga lolman. Juda ham xursand bo'ldik. Ilohim bularning topganiga rizqiga baraka bersin. Doim mana shularning faqat yaxshilik kunlarini ko'rish nasib ro'za aylasin. Yomonligini ko'rsatmasin. Katta-katta to'ylarda xizmat qilsin mana shu moshinlar. Ilohim qarindosh urug'larning to'y ma'rakalarida xizmat qilish nasib ro'za aylasin. Topganimizga rizqimizga baraka bersin. Katta rahmat. Ilohim olganlari olqish bo'lsin, topganlari oltin bo'lsin, olganlari duo bo'lsin. Doim sog' salomat o'ynab kulib yursin. Topganiga rizqiga baraka bersin. Allohu akbar. Yaxshi kunlarga, to'ylarga xizmat qilaylik. Xurshidjon, sening to'ylaring ham xizmat qilsin. Asalim, bolajonim, doim sen yo'q demaysan, ustozingni e'zozlagansan. Har doim seni ham el ardog'ida bo'lib yurgin. Bolajonim, tanjoning sog' bo'lsin. Yaxshi go'shangalarga kuyov bo'lgin jonidilim. Davlatim otam bor, davlatim otam bor. Ah mening mehribon onam bor. Yonimda yurarlar, yonimda yurarlar, meni yaxshi ko'rarlar, akam bor. Davlatim otam bor, davlatim otam bor. Ah mening mehribon onam bor. Yonimda yurarlar, yonimda yurarlar, meni yaxshi ko'rarlar, akam bor. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Otalar o'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar beringlar, o'ynasa yaxshi kunda o'ynasin.